Хороший, это не хороший. Это не хороший, да? Ах, ты молодец. Мужчина ли была? Ой, бабочка. Вот так продавать, а вы стоите какие-то кукушки. Это красиво. Огох, блин. 1-январдан қоида бузарларни телефонда расмга олиш расман бошланган. Bu haydovchiga birdaniga 2 ta jarima keldi. Agarda sizda mashinangizni 3 kishi rasmga olib yuborsa, 3 ta jarima to'laysiz. Namanganda 12 kishi aroqdan zaharlandi. 2020-yil 29-31 dekabr kunlari Namangan viloyatining To'raqo'rg'on tumanida 12 nafar fuqaro Qirg'iziston Respublikasi aksiz markasi yopishtirilgan gradusnik nomli spirtli ichimlik iste'mol qilganligi oqibatida shifoxonaga o'tkir zaharlanish tashxisi bilan yotqizilgan. Bu haqda Bosh prokuratura ma'lum qildi. Shifokorlar tomonidan ko'rsatilgan zarur tibbiy yordamga qaramasdan ularning 2 nafari vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan To'raqo'rg'on tumani prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari olib borilmoqda. Respublika bo'ylab gaz quyish shoxobchalari endilikda soat 15:00 da yopiladi. Gaz yetishmovchiligi tufayli O'zbekistondagi barcha avtomobillarga gaz quyish shoxobchalarining ish vaqti qisqartirildi. Endi gaz quyish shoxobchalari faqat 5:00 dan 15:00 ga qadar faoliyat ko'rsatadi. Qolgan vaqtlarda avtomobillar uchun gaz sotish taqiqlanadi. O'zbekistonda ko'p bolali oilalarga uy-joy ajratishda 16 yoshgacha 7 nafar va undan ortiq bolalari bo'lish talabi bekor qilindi. Vazirlar mahkamasining aholining ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamini deganida qo'llab-quvvatlashga qaratilgan O'zbekiston Respublikasi hukumatining ayrim qarorlariga o'zgartirishlar kiritish to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Adliya vazirligi matbuot xizmati xabariga ko'ra, qaror bilan uy-joy sharoitlarini yaxshilashga muhtoj bo'lgan fuqarolarni hisobga olish, davlat uy-joy fondidagi turar joylarni taqsimlash va taqdim etish tartibi to'g'risidagi nizomga o'zgartirish kiritilib, ko'p bolali oilalarga uy-joy ajratishda 16 yoshgacha 7 nafar va undan ziyod bolalar bo'lishi lozimligi talabi bekor qilindi. Shuningdek, qishloq joylardagi kam ta'minlangan va ko'p bolali oilalarga qoramolni bepul berish shartlari to'g'risidagi nizomga kiritilgan o'zgartirishga ko'ra ko'p bolali oilalarga bepul qoramol berilishida voyaga yetmagan 5 nafar va undan ortiq bolalari bo'lishi lozimligi talabi bekor qilindi. Oila kodeksiga muvofiq 4 nafar va undan ortiq 18 yoshga to'lmagan bolasi bo'lgan oila ko'p bolali hisoblanadi. Agar 4 nafar va undan ortiq bolalardan 1 nafari yoki undan ko'prog'i ta'limning kunduzgi shaklida ta'lim tashkilotlarida o'qiyotgan hamda 22 yoshga to'lmagan bo'lsa, bu oila ham ko'p bolali oila hisoblanadi. Shaxsiy mashinam yo'q, pulim yetmaydi mashina olishga, deydi Alisher Qodirov. Milliy tiklanish demokratik partiyasi markaziy kengashi raisi deputat Alisher Qodirov Uzavto Motors'ni himoya qilib chiqqanidan so'ng uning o'z tanqidlari ostida qolib ketgan edi. Jumladan deputat va Troll Uz blogi muallifi Umid G'afurov o'rtasida keskin bahs yuzaga kelgan. Ma'lum bo'lishicha, ular uchrashib, gaplashib olishgan. Bloger uchrashuvdagi suhbatning ayrim qismlarini e'lon qildi. Bugun soat 16:00 da Alisher Qodirov bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Taxminan 1 soatcha suhbatlashdik. Video, audio yoki rasm yo'q. Chunki Oliy Majlis binosiga telefon bilan kirishning imkoni yo'q. Soatlarimgacha topshirdim. Suhbatimiz uzoq bo'lmadi, lekin ba'zi savollarni berdim. Yonimda telefonim bo'lmaganligi bois xotiramda qolganicha yozyapman, deydi bloger. Mashinangiz qanaqa? Shaxsiy mashinam yo'q, pulim yetmaydi mashina olishga. Xizmat mashinasi Malibu, deydi Alisher Qodirov. Oylik daromadingiz qancha, degan savolga deputat shunday javob beradi. 5 million so'mdan sal o'tadi. Barcha premiyalar bilan birga sof oylik 3.8 million atrofida. Nega Uzavto Motors'ni maqtadingiz? Men ularni maqtaganim yo'q, shunchaki 34 trillion so'mli yalpi ichki mahsulotdan voz kechish noto'g'riligini aytdim. Men asta-sekinlik bilan uni transformatsiyalash tarafdoriman. Zavod juda ko'p kamchiliklarga ega. Ularni bartaraf qilish zarur, ammo uni yopib, rastamoshkani ochish yo'li bilan emas. Mana transformatsiya qilish bo'yicha topshiriqlar berildi. Keyinchalik faqat elektromobil ishlab chiqarishga moslashtiriladi. Boshqa turdagi mashinalar rastamoshkasi ochilishiga ishonaman, deydi Alisher Qodirov.
Rasul Kusherbayevga munosabatingiz degan savolga deputat shunday javob berdi. U bizning partiyamizga a'zo bo'lishni istayman, uni juda hurmat qilaman. Unda nega uning Uzavto Motors haqidagi fikriga qarshi chiqdingiz? Bu normal holat. Partiya ichida ham barcha fikrlar bir xil chiqmaydi, qaysidir fikrlar to'qnashadi. Ko'pchilik yangi partiya tuzishni iltimos qilmoqda. Bunga qanday qaraysiz? Partiya ochish imkoni bormi o'zi? Albatta, agar kirishilsa, uddalasa bo'ladi. Faqat yangi partiya tuzilgani bilan odamlarimiz o'sha. Odamlarni o'zgartirishimiz kerak. Shunday niyatingiz bo'lsa, bizni partiyaga a'zo bo'ling, deputat bo'ling, biz xursand bo'lamiz. Bizni qo'llab-quvvatlang. Xalq partiyani toshbo'ron qilgani bilan muammolar yechimini topmaydi. Birgalashib yechim topishimiz kerak, dedi deputat. Chekka tumanlarga qanday mashinada boramiz? Bizga maxsus xizmat mashinasi ajratiladi. Xususiy mashinada bora olmayman. Piyoda yurishimiz mumkin tumanlarda. Tumanlardagi xonadonlarga boramiz, deydi Alisher Qodirov. Jurnalist Abdukarim Mirzayevning vakili bayonot berdi. Taniqli jurnalist Abdukarim Mirzayev Turkiyada qamoqqa olingani haqida xabar qilingan edi. Biroz vaqt o'tib O'zbekistonda unga nisbatan hech qanday jinoiy ish ochilmagani va u qidiruvda emasligi haqida Bosh prokuratura ma'lum qildi. Abdukarim Mirzayevning vakili advokat Mahmud Said Arslon holat yuzasidan bayonot berdi. Unga to'liqligicha bunday deyiladi. O'zbekiston Respublikasi fuqarosi Abdukarim Mirzayev O'zbekiston va Turkiyada nomi keng jamoatchilikka ma'lum bo'lgan va tan olingan hurmatga sazovor jurnalist, yozuvchi va rejissyordir. U oilasi bilan kichik Jekmejeda istiqomat qiladi. 10-dekabr 2020 yilda Istanbul Bosh prokuraturasining buyrug'i bilan Abdukarim Mirzayevning uyida tintuv o'tkazildi va uning telefoni tekshirildi. Jinoyat yoki jinoyat sodir etilganligiga oid shubha tug'diradigan hech qanday holat aniqlanmaganligi bois tergovni olib boruvchi prokuror tomonidan hatto uning ko'rsatmalari ham olinmadi. Biroq politsiya guruhi Mirzayevni 3 kun mobaynida politsiya idorasida ushlab turgan. Uni 14-dekabr 2020 yil sanasida Istanbul immigratsiya ma'muriyati huzuridagi Binkilik repatriatsiyasi markaziga topshirdi. Istanbul immigratsiya ma'muriyati 15-dekabrda Mirzayevga jamoat tartibiga va jamoat xavfsizligi tahdid qilgani uchun deportatsiya qilish va ma'muriy qamoqqa olish to'g'risida buyruq chiqardi. Buyruqda esa Istanbul Bosh prokuraturasi tomonidan yozilgan xat tufayli Mirzayev jamoat tartibiga va jamoat xavfsizligiga tahdid solgan degan xulosa kelingani yozilgan. Ammo Istanbul Bosh prokuraturasi tomonidan yozilgan hech bir hujjatda Mirzayevning jinoyat sodir etganligi to'g'risidagi dalil yoki ma'lumot mavjud emas, faqat tintuv o'tkazish talab qilingan. Abdukarim Mirzayev hech qanday jinoyatga aloqador emas. U Kastamon universiteti ijtimoiy fanlar institutida jurnalistika bo'yicha magistratura bosqichida tahsil olyapti. U munosib va sharafli hayot kechirmoqda. U Turkiyada bo'lib turgan muddat davomida kuzatuvchilari soni 1 milliondan oshgan. O'z YouTube sahifalari orqali media mahsulotlar e'lon qilgan, jamoatchilikni ma'rifatga undagan va hech bir nutqida nojoiz fikrlarni ifoda etmagan. Abdukarim Mirzayevning ijtimoiy tarmoqdagi kuzatuvchilari ushbu jarayondan xabardor bo'lib, Mirzayevning vatanga qaytarilishi markazida ekanidan qattiq qayg'uga tushishdi. Deportatsiya operatsiyasini bekor qilish uchun 1-sonli Istanbul ma'muriy sudiga da'vo ariza kiritilgan. Ma'muriy qamoqni tugatish to'g'risida Istanbul jinoyat sudi sudlarga yuborilgan arizalar murojaat sabablari o'rganilmagan holda hech qanday asoslarsiz rad etildi. Istanbul immigratsiya boshqarmasi va migratsiya bosh boshqarmasiga qilingan murojaatlarga esa javob berilmagan. Garchi hech qanday jinoyatda gumondor qilinmagan holda Mirzayevni ozodlikdan mahrum qilish inson huquqlarini jiddiy buzish hisoblanadi. Shu bois ma'muriy qamoq zudlik bilan bekor qilinishi darkor. Hurmat bilan Abdukarim Mirzayevning vakili advokat Mahmud Said Arslon, deyiladi murojaatda. O'zbekistonda 7 yangi kompaniya avtomobillar ishlab chiqaradi. Mamlakatimizda Uzavto Motors hamda yana 7 kompaniya tomonidan turli rusumdagi yangi avtomobillar ishlab chiqarilishi ko'zda tutilmoqda. Unga ko'ra 2021 yilda to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar va kreditlarni jalb qilgan holda amalga oshirilayotgan loyihalar manzilli dasturiga muvofiq quyidagilar: Navoiy Motors, pikap, kichik yuk mashinalari, minivan, yo'l tanlamas elektromobil traktorlarni 2020-2021 yillarga mo'ljallangan Avstriya kompaniyasi bilan hamkorlikdagi xorijiy investitsiyaning umumiy qiymati 12 million dollar miqdoridagi loyiha. Manas avtot mas'uliyat cheklangan jamiyatlari yuk mashinalarini ishlab chiqaradi. 2021 yilda ishga tushirilish kutilayotgan Turkiya kompaniyasi bilan hamkorlikdagi xorijiy investitsiyaning umumiy qiymati 8 million dollar bo'lgan loyihani.
Namangan Changan Motors masuliyat cheklangan jamiyati yengil avtomobillarni 2021-yilda ishga tushirilishi kutilayotgan Birlashgan Arab Amirliklari kompaniyasi bilan hamkorlikda xorijiy investitsiyaning umumiy qiymati 2 million dollar bo'lgan loyiha. ADM Jizzax masuliyat cheklangan jamiyati Lada, Kia, Renault 2021-2022-yillarda ishga tushirilishi kutilayotgan Korea Exim Bank ishtirokidagi xorijiy investitsiyaning umumiy qiymati 43.3 million dollar bo'lgan loyiha. Auto Motors Asia masuliyat cheklangan jamiyati krossoverlar, yuk avtomashinalari, mikroavtobuslarni 2021-2022-yillarda ishga tushirilishi kutilayotgan Xitoy kompaniyasi bilan hamkorlikda xorijiy investitsiyaning umumiy qiymati 10.5 million dollar bo'lgan loyiha. Abbos Eco Agro masuliyat cheklangan jamiyati yengil avtomobil, minivan, kichik yuk avtomobillari 2021-2023-yillarda ishga tushirilish kutilayotgan Xitoy kompaniyasi bilan hamkorlikdagi xorijiy investitsiyaning umumiy qiymati 10 million dollar bo'lgan loyihani. Hyundai Motor Uznamangan masuliyat cheklangan jamiyati tijorat yuk avtomobillarini ishlab chiqaradi. Koreya kompaniyalari ishtirokidagi xorijiy investitsiyaning umumiy qiymati 200 million dollar bo'lgan loyihadir. Shuningdek 2020-2022-yillarda UzAuto Motors'ning xorijiy sheriklar bilan birgalikda xorijiy investitsiyalarning umumiy qiymati 177 million dollar bo'lgan loyiha doirasida yangi avtomobil modellarini ishlab chiqarishni tashkil etishi ko'zda tutilmoqda. Mazkur loyihalar uchun jalb qilinayotgan xorijiy investitsiyalar umumiy qiymati 462.8 million dollar miqdorida baholanmoqda.